alaykum. Xuchayma tablokimizga rotorni kasilka qo'yib berganmiz. Bu Qashqadaryolik klientimizga tayyorlayapmiz. Xudo xolosa tayyor. Zatka shartmas. Mana shunaqa zatka shartmas. Biz asosan bedaga deb aytganlar uchun rotorni kasilkani qo'yib berganmiz. Xo'p. Bu barabarlik bu asosan yovvoyi o'tlarni beda uchun moslashtirilgan bu. Xo'p. Xuchayimizni komplektida shu stupitsasi bor, shiroki balonlari bilan. Xo'p. Xuchayimiz bu 15 ot kuchiga ega 190 lik motor. 190 E. Xo'p, voздух filtrlari, massivli voздух filtr, akkumulyator, statorlik 36 talik akkumulyator. Damaz, Matistiko, Labulaga bemalol tushadi. Xudo xolosa. Xo'p, bu komplektida rotorning kasilkasi, stupitsasi, akkumulyatori va 40 ta pichog'i bor. Kimga shunaqa fuchayga rotor qo'yilgan variant kerak bo'ladigan bo'lsa, narxi $1170. Telefon nomerlarimiz 94lik 140 08 08 97lik 560 76 53. Xo'p, sklatimiz Toshkentda, Sobir Rahim Do'mbrobodda.